Ismingiz nima? Muslima. Muslima? Nechinchi yilsiz? 2009. 2009-yilmisiz? Ha, 2009. Gaplashadigan yigitingiz bormi? Да, bor, unashtirilganmiz. Так, yaqinda to'yimiz. Ha, to'yinglar yaqinda. Да. Hozir gaplashadigan yigitingizga telefon qilib, bitta prank qilib ko'ramiz. Agar hozir telefon qilib, unga борт bera olsangiz, men sizga 100 dollar beraman. Kameraga ham ko'rsataylik, фальшивка emas, original dollar. Telefon qiling. Qanday bo'larkan? Ya чёткий bo'ladi. Bu сердечка lar qilib saqlanib qo'yibdi. Allo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Jonim, nima gap, tinchmisan? Rahmat, tinchman. Xullas, sizga anchadan beri bitta gap aytolmayaptim. Tushunmadim, qanaqa gap? Nima bo'ldi? Manimcha, biza birga bo'lolmaymiz. Tushunmadim man sani. Qanaqa kerak, yaqin to'yimiz bo'lsin. Tushuntirish shart emas, просто birga bo'lolmaymiz deb men o'ylab qoldim. Man ham o'zimga gap aytmoqchi edim, xato aytsam ekan. Man o'zimni yaxshi ko'rgan qizim bor, misol uchun. To'y suvchilar man san uylanishga topib qo'ygan. Atak man o'zim unashtirganda yaqin to'yim bo'ladi. O'sha bilan baxtli bo'la olmayman. Oy. Omad yetkazsa baxtli. Oy, baxtli bo'ldi yubordimi? Unutganim yo'q.